Assalomu alaykum do'stlar, siz Atech Uz kanaldasiz. Bugungi video darsligimizda sizlar bilan Premiere dasturining Lumetri Color oynasi bilan to'liq tanishamiz va videoyimizga rang berishni o'rganib olamiz. Ushbu oynada qanday foydalanish kerak, qanday xususiyatlarga ega, bizga nima uchun kerak, barcha savollaringizga shu videorolikdan javob olasiz degan umiddaman. Agar videoyimiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosib qo'ying. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna tugmasini ham bosib qo'ying. Videolarimizni eng birinchilardan ko'rishni xohlasangiz, qo'ng'iroq tugmasini bosishni unutmang do'stlar. Bo'lmasa biz boshlaymiz. Ushbu oyna agar Premiere dasturingizda sizda bo'lmasa, Windowsga o'tasiz, bu yerdan Lumetri Color oynasini tanlaysiz. Lumetri Color oynasini ishga tushirishimiz uchun bironta bir videoni ustiga bosamiz va bu yerda ishga tushadi. Ya'ni mana videoyimizning nomi chiqdi bu yerda. Lumetri Color oynasida har xil bo'limlar bor, ya'ni yo'nalishlar: Base Correction, Creative, Covers, Color Wheels, HCL Secondary, Vanity. Bulardan hozir qanday foydalanishni o'rganib olamiz. Base Correction ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, bu yerda ko'rsatadi va videoni tanlaymiz. Qaysi videoni ranglashni xohlasangiz, o'sha videoni ustiga bir marta bosasiz. Mana do'stlar, men tayyor rang bergan ekanman. Asl holatiga qaytaramiz. Keling, ozgina sarg'ish beramiz. Yashil qo'shamiz ozgina. Yorug'likni orqaga qaytaramiz. Kontrast qo'shamiz videoga. Yorug'likni ham ozgina orqaga qaytaramiz. Shadowni ham white, ya'ni videoga sal oq qo'shamiz, black qo'shamiz ozgina. Va bu yerdan rangni salgina 80% ga tushirib qo'yamiz. Keling, endi kreativ bilan o'rganib chiqamiz. Kreativda ushbu yo'nalishida Premiere dasturining o'zini tayyor lutlari mavjud, ya'ni ranglari. Ushbu ranglardan ham foydalansangiz bo'ladi. Misol uchun ustiga bosadigan bo'lsak, bu yerda mana look deyman, look ekan. Ustiga bosasiz, bu yerdan xohlagan bir rang tanlasangiz videoga rang berish mumkin mana. Do'stlar, har xil o'zining yo'nalishlari bor. Xohlagan bir rang yoqsa-ga tanlab ishlasangiz bo'ladi. Ushbu ranglardan menga ma'qul emas, sizga ham ko'p foydalanishni tavsiya qilmayman. O'zingiz ishlasangiz rang ustida, u juda ham zo'r bo'ladi. Kreativdan hozir pastga tushamiz. Bu yerda hozirroq vibrantsni ozgina ko'taramiz. Rangimizni ham ozgina qo'shamiz bu yerdan. Keling, videoga ozgina ko'k yorug'lik beramiz. Mana do'stlar, pastga tushamiz. Ushbu bo'limini ham yopamiz kreativdan. Keling, endi covers yo'nalishini o'rganib chiqamiz. Bu yerdan rangga mana o'zingiz amaliyot qilib ko'rsangiz, tez o'rganasiz. Videoni pauza qilib, o'zingiz Premiere dasturingizda buni o'rganishingizni tavsiya beraman. Bir sira videoni ko'rib chiqasiz va keyingi safar esa videoga pauza berib, asosan o'rgansangiz bo'ladi, tez o'rganasiz. Ham ozgina sarg'ish bersak bo'ladi. Keling, bu bizga shart emas. Pastga tushadigan bo'lsak do'stlar, ushbu sistema, ranglar sistemasida agar kadrimizda qaysi bir rang mavjud bo'lsa, o'sha rangni xohlasangiz chorni belgi qilib qo'yasiz, xohlasangiz rangini ko'tarsangiz bo'ladi. Misol uchun keling, ushbu kadrimizda ko'k rangi borligi sabab ko'k rangdan ishlatamiz. Ko'k ustiga bosamiz, mana do'stlar, bizga nuqtachalarni iborat bir namoyish etdi va buni salgina chorni qilamiz, chorni belgi. Ko'rib turganingizdek, faqat ko'k rangda ko'k kadrda ko'k rang ishlatilgan bo'lsa, o'sha ko'k rangni bizda rangsiz holatga keltirdi. Keling, sarg'izni salgina ko'taramiz, o'da
ko'rib turganingizdek, yoki bo'lmasa ko'kni sal ko'tarib, navro tutsak ham bo'ladi. Sarg'ish ranglar tushiramiz bu yerda, faqat ko'k rangni ishlatamiz. Mana do'stlar, bunda ham har xil yo'nalishda foydalansangiz bo'ladi. O'zingiz xohlagancha ijod qilsangiz zo'r bo'ladi. O'rtaga 2 marta bosadigan bo'lsak, asl holatiga qaytaradi. Keling, pastga tushadigan bo'lsak, bu yerda color wheels bor. Bu yerdan ham shadow, yorug'lik, ozgina ko'k yorug'lik beramiz. Salgina tint qo'shamiz, ya'ni nozgina. Keling, qizilcha qo'shamiz. Salgina buni pastga tushiramiz. Buna ko'k qo'shamiz. Endi 5-inchi yo'nalishi Lumetri Color oynasini HCL Secondary. Ushbu bo'limda ham boyaga aytib o'tganimdek, kadrimizda qaysi bir rang mavjud bo'lsa, o'sha rangni xohlasangiz ko'tarasiz, xohlasangiz tushirasiz. Bu yerda aniq ishlasangiz bo'ladi ushbu yo'nalishida. Ranglar ustida aniq ishlasangiz bo'ladi. Boyagida esa ko'p ishlab bo'lmaydi, aniq ranglarni bizga ko'p tavsiya qilmaydi. Shuning uchun sizga agar foydalanishni xohlasangiz, ushbu yo'nalishdan foydalanishingizni maslahat berasiz. Keling, misol uchun sariqni ustiga bosamiz. Bu yerdan color plus ustiga bosamiz, odam masini tanlaymiz. Ko'kni bosamiz, ko'kdan pastga tushirib tashlaymiz endi rangini. Mana do'stlar, ajoyib bir rang bersa bo'ladi, sargina ko'taraylik. Bu yerda esa ana shu belgilangan joyimizni xohlasak xira qilib qo'ysak bo'ladi, xohlasak tiniq qilishimiz mumkin. Bundan ko'p foydalanishingiz bermayman, chunki ko'p ham video sifatini buzishi mumkin. Ozgina kontrast qo'shamiz. Mana do'stlar, eng oxirgisi esa bu yerda videoni girdi atrofiga qoraytirsak bo'ladi. Bu qora qo'shadi, bunisi esa cho'zishi mumkin, bunisi esa aniq qora chegarasini aniqlashtirib beradi bizga. Ko'p kerak emas, bu ikkalasini ishlasak bo'ladi. Mana shu ikkalasi bizga ko'p kerak bo'ladi. Mana do'stlar, endi keling, boya videomizni asl holati bilan rang berganimizdan keyingi holatini ko'rishimiz uchun effekt kontrol bo'limiga o'tamiz, ya'ni oynasiga, effekt kontrol oynasiga o'tamiz. Ushbu videoni ustiga bir marta bosamiz, bizga effekt kontrol ishga tushadi. Bu yerdan Lumetri Color da bu yerdan ham boyagi nastroyka qilib chiqsangiz bo'ladi. Ya'ni Lumetri Color da o'zida nastroyka qilsangiz yaxshiroq, bu yerda chalkashlar bo'lishi mumkin. Keling, ko'ramiz. Mana FX tusiga bosadigan bo'lsak, videomiz asl holatini ko'rsatadi. Mana do'stlar, keyingi holati mana bunday. Do'stlar, siz xohlagan mayzni ishlasangiz bo'ladi. Endi keling, agar kadrimiz ko'p bo'lsa, har bittasiga bittadan rang berib chiqishimiz kerakmi degan savol tug'ilishi mumkin. Yo'q do'stlar, agar xohlasangiz umumiy bitta rang bersangiz ham bo'ladi. Buni qanday amalga oshiramiz? Buni project oynasiga o'tamiz. Bu yerdan new item yoki bo'lmasa o'zida sichqonchamiz chat tugmasini bosamizda, bu yerdan bitta adjustment layer ochamiz. Adjustment layer formati Sequence qaysi formatda ochganmisiz, o'sha formatdagi adjustment layer'ni bizga ko'rsatadi. Bizga ma'qul, okey. Va videomiz ustidan tashlaymiz buni. Va chegarasini qaysi videogacha bo'lsa, o'sha chegarasigacha tanlaysiz. Bu yerdan mana do'stlar, endi keling, ushbu adjustment layer'ni ustiga bir marta bosamiz va Lumetri Color oynasiga o'tamiz. Bu yerdan video qirdimni sal qoraytiramiz.
HCL dan foydalanamiz. Yo, bu shart emas, keling. O'zingiz uchun tushundingiz degan umiddaman. Covestdan foydalanamiz, bizga bu kerak. Buning uchun qizilga bosamiz, qolgan ranglarni esa belgilab cho'rni qilamiz. Mana do'stlar, ajoyib bir rang bizga hosil bo'ldi. Kreativdan o'zgina ijod qilamiz. Ko'rib turganingizdek, farqini bu yerda ham ko'rishingiz mumkin. Bas correction bilan salgina sarg'ish qo'shamiz. Bizdeshkani o'rtaga qilamiz. Kontrast ko'taramiz ozgina. Bulardan videskadan ham ko'p foydalanishingizni tavsiya bermayman, chunki video sifatini buzishi mumkin. Oz-oz ishlatsangiz bu yaxshi bo'lar edi. Kontrast ham ko'p ishlatishingizni maslahat bermayman. Ko'p bilan 50 gacha ko'tarsangiz yaxshi. Undan ziyod deb bilaman. Agar o'zingiz xohlasangiz ko'tarsangiz bo'ladi. Yorug'likda ham ko'p foydalanish tavsiya berilmaydi, chunki bunda ham videoning sifatini buzib qo'yishimiz mumkin. Xohlasangiz siz ishlatsangiz bo'ladi. Hammasi me'yorda bo'lsa, menimcha yaxshi bo'ladi. Mana do'stlar, ko'rib turganimizdek, endi videoni asl holatini ko'rish uchun bu yerdan ustiga bosadigan bo'lsak, bizga adjustment layer mana shu qatordagi faylni ko'rsatmoqchi bo'ladi. Mana videomiz asl holati, ya'ni qanday rangda olingani va ranglashdan keyingi holati. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, Lumetri Color oynasi bilan ham tanishib chiqdik. Agar Premiere dasturini o'rganish niyatingiz bo'lsa, Premiere dasturida ko'proq amaliy ishlarni bajarib ko'ring. Yuqoridagi bobo kalonlarimiz aytgandek do'stlar, olim bilsang takror qil, ya'ni ko'proq dasturda amaliy ishlarni bajarsak, bilimlarimizni yana ham ko'tarib borishimiz mumkin. Sizlarga maslahatim, ko'proq Premiere dasturida har bir oyna bilan alohida ishlashingizni maslahat berasiz. Chunki dastur ustida ko'proq ishlasangiz, ko'proq bilimga ega bo'lasiz va tez ishlashni o'rganib olasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek, kelgusi video darslarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.